assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar studiya yigirma to'rt ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda mehmonimiz toshkent davlat yuridik universiteti dotsenti yuridik fanlar nomzodi odiljon sulaymonov bo'ladilar odiljon aka studiyamizga xush kelibsiz rahmat <laughs> salomat bo'ling bugun yangi o'zbekiston yoshlari uchun barcha imkoniyatlar yaratib berilyapti ularni ta'lim tarbiya olishlari uchun tadbirkorlik faoliyatlarini yo'lga qo'yishlari uchun qo'yingki barcha barcha yo'nalishlarda ular uchun eshiklar ochiq mana siz mamlakatimizni nufuzli oliy ta'lim muassasasida faoliyat yuritayapsiz bugungi kun yoshlari mana shunday bir jarayonlarda mana shunday bir ta'lim tarbiya borasidagi islohotlardan umuman ularga berilayotgan imkoniyatlardan qay darajada foydalanyaptilar va qanday bir yutuqlarga erishyaptilar marhamat albatta mamlakatimizda o'sha so'nggi yillarda ta'lim sohasiga yoshlarga juda yam katta e'tibor berilyapti ya'ni buni asosiy sabablaridan bittasi ya'ni o'sha biz rivojlangan davlatlar safiga kirishni xohlar ekanmiz buning asosiy aytaylik kalitlaridan biri aynan ta'lim orqali agar shu yoshlar haqiqatdan ham yaxshi ta'lim olsa o'zini ustida ishlasa bu bizni aytaylik o'sha ko'zlangan maqsadimizga erishadi bejizga emas o'zbekiston respublikasi prezidenti har bir uchrashuvda har bir ma'ruzasida yoshlar aytaylik maktab ta'limi bog'cha ta'limi yoki universitet ta'limiga ularga qo'yilayotgan sharoitlarga alohida ta'kidlanyapti buni sababi shundaki agar yoshlar o'sha ta'limni yaxshi olsa u jamiyatimiz yanada rivojlanadi ya'ni o'sha ta'lim deganda shu narsani nazarda tutishimiz kerakki ta'lim bilan birga tarbiya masalasi ham buni ichida ya'ni o'sha ta'limni tarbiyadan tarbiyani ta'limdan ajratib bo'lmasligini aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi mana bitta misolni aytib o'tmoqchiman masalan o'sha ta'limga berilayotgan e'tiborga bir misol sifatida masalan o'sha yaponiyani oladigan bo'lsak ikkinchi jahon urushidan so'ng yaponiya iqtisodiyoti siyosati davlatchiligi butunlay izdan chiqqan edi va hozir mana bugungi kunga ko'radigan bo'lsangiz dunyodagi uchinchi rivojlangan iqtisodiyot aynan yaponiyaniki yaponiya bosh vaziridan so'ragan ekan yaponiyaning o'sha texnologik rivojlanish siri nimada deb so'ralganda yaponiya bosh vazirini gapidan qisqacha iqtibos keltiraman biz o'sha o'qituvchiga vazirni maoshini diplomatning daxlsizligini uchinchisi demak bu imperatornin hurmatini bergan endi har birini bittadan biz tahlil qilib chiqadigan bo'lsak uh, albatta biz hozir uh, yoshlar uchun umuman ta'lim uchun tarbiya uchun haqiqatdan ham biz chiroyli binolar quryapmiz zamonaviy texnologiyalarni olib kelyapmiz eng so'nggi kompyuterlar bilan jihozlayapmiz lekin unda ta'lim beradigan insonlar ham rivojlangan bo'lmasa biz aytaylik judayam chiroyli bino bilan chiroyli yangi texnologiya bilan ya'ni unda bera xam, judehame, a, Demek, a, biregide, yam, ta'lim beradigan insonlar ham juda yam mukammal bo'lishi kerak ekan demak bizda hozir o'sha ta'limga e'tibor bilan birgalikda biz pedagoglarni tayyorlashga ham juda yam katta e'tibor berishimiz kerak bundan tashqari mana finlandiyani misol keltirishimiz mumkin ta'lim rivojlangan sohalarda janubiy koreyani misol keltirishimiz mumkin bularda ham aynan shunga o'xshash aytaylik ay o'qituvchiga ta'limga ta'lim muassasasiga e'tibor orqali ular shu rivojlangan davlatlarga aylangan ya'ni mana shu eshikka biz borishimiz kerak bo'ladigan bo'lsak eshikka bunaqasiga borishimiz mumkin bunaqasiga borishimiz mumkin to'g'ridan borishimiz mumkin eng qisqa yo'lni ular bosib o'tganda ularni yo'lidan albatta borishimiz kerak shu joyda o'zimizni o'zbekistonning aytaylik sharoitini o'zbekistonning aytaylik ob havosini o'zbekistondagi resurslarni o'zbekistondagi inson kapitalini inobatga olishimiz kerak bo'ladi qiladigan ishlarimiz oldinda juda judayam ko'p ya'ni o'sha tempni tushirmagan holda jadallik bilan borishimiz kerak ya'ni biroz bo'shashishga ertaga qilaman deyishga bizni haqqimiz yo'q agarda ertaga qilishga urinadigan bo'lsak ertanga qoldiradigan bo'lsak bu kech bo'lishi mumkin <coughs> bu, bu jarayonda yana bitta narsani aytishimiz mumkin bo'ladi ya'ni e, o'sha xalqaro terminologiyada e, ta'lim madaniyati degan tushuncha borda ta'lim madaniyati ta'lim madaniyati nimadan iboratki bu joyda nafaqat masalan e, o'sha bola maktabga borib o'qishi ta'lim masalasi nafaqat davlatning jamiyatning va har bir shaxsning muhim vazifasi sifatida ko'rilishi kerak mana hozir bizda o'zbekiston respublikasi prezidentining ayrim ma'ruzalarida hokimiyatga hokimlarga topshiriq beryapti maktabni ishiga aralashma maktabni o'qituvchini nufuzini oshir o'qituvchi hurmatli bo'lsin deb aytib o'tyapti bu joyda shuni aytishimiz kerakki jamiyatimizdagi har bir inson ta'lim ta'lim olish maktab universitet oliygoh judayam nufuzli tashkilot ekanligi bu bizni kelajakdagi o'sha marraga olib boruvchi maskan ekanligini yoki institut ekanligini tushunmagunicha biz o'sha marraga yet olmaymiz demoqchiman ya'ni ta'lim madaniyati albatta bu jamiyatimizda shakllanishi kerak maktabdagi universitetdagi yoki o'sha litsey kollejdagi ustozlarni malakasini oshirish masalasi hozir o'sha o'zbekistonda juda judayam ko'p ishlar qilinyapti bu sohada so'nggi aytaylik yillarda o'sha qo'yilgan maqsad o'qituvchini nufuzini oshirish uni maoshini oshirish qilinayotgan ishlarni albatta provard natijasida demak bu ta'lim sifatini oshirish yoshlarni ta'lim olishi maktabga yoki kitobga qiziqtirish bilan bog'liq biz ko'zlagan maqsadlarimizga albatta erishishni ta'minlaydi chunki o'qituvchi o'z o'zidan rag'bat bo'lgandan keyin yaxshi ta'lim berishga asosiy e'tiborini o'sha bolalarga bilim berishga ular <laughs> bilan shug'ullanishga qaratadi va albatta natija biz kutgandek bo'ladi xalqimizda ming marta eshitgandan bir <laughs> marta ko'rgan afzal deydiku mana siz oliy ta'lim muassasasida o'qituvchi bo'lib ishlaysiz bevosita talabalar bilan yoshlar bilan ishlaysiz ular bilan siz bevosita muloqot qilasiz ularni bir bugungi islohotlardan bugungi ta'lim jarayonlaridagi bir o'zgarishlardan ularni bir fikrlari qanday va qanday bir yangi marralar sari intilyaptilar albatta men faoliyat ko'rsatayotgan o'sha toshkent davlat yuridik universiteti talabalarida judayam aytaylik iqdorli talabalar juda yam ko'p ular har jabhada har jabhada faoliyat ko'rsatyapti nafaqat aytaylik o'sha yuridik sohada balkim san'atga qiziqadiganlari she'r yozishga qiziqadiganlari hattoki kompyuter texnologiyalari sohasida ham juda judayam iqtidorli talabalar ham ko'p masalan bitta misol aytadigan bo'lsak mana kuni kecha xushxabar eshitdik bu o'sha o'zbekiston respublikasi hukumati bilan birlashgan arab amirliklari o'rtasida talabalar uchun e'lon qilingan mobil ilovalar tanlovida toshkent davlat yuridik universitetini talabasi azizbek toshev ellik ming aqsh dollari miqdoridagi mukofotga ega chiqqan ko'rsangiz o'zi yurist lekin informatsion texnologiyalar sohasida ham mobil ilova masofaviy ta'lim berish ilovasini yaratgan holatda o'sha mukofotga sazovor bo'lganligi bizani albatta juda yam quvontirdi demak o'zbekiston yoshlari xalqaro maydonda o'zini namoyon etyapti xalqaro maydonda ularni tan olyapti tan olishyapti mobil ilovalar bugungi kunda aytaylik mana shu pandemiya sharoitida bu juda yam kerakli mobil ilovalardan biri deb hisoblashgan o'sha nufuzli hayat bu o'sha mana shu yuqorida man aytgan fikrlarimga misol bo'la oladi bundan tashqari yana nimani aytishimiz mumkin talabalar o'rtasida aytaylik xorijiy davlatlarga grant sohibi bo'lib xorijdagi o'sha eng nufuzli universitetlarga magistraturani o'qish istagida bo'lganlar magistraturada hozir tahsil olayotgan talabalar ham ko'pchilikni tashkil qiladi yoshlarni yutuqlari avvalo ta'lim sifatiga bog'liqda mana mamlakatimizda oliy ta'lim tizimini bir yangi bosqichga olib chiqish oliy ta'lim tizimini tubdan isloh qilish bo'yicha ham juda katta ishlar boshlangan oliy ta'lim tizimida ko'p yillardan beri ishlayotgan bir mutaxassis sifatida bugungi kunda yana bir qanday yangiliklar qanday o'zgarishlar qilinishi kerak deb o'ylaysiz shu sohada va bugungi kundagi o'zgarishlarni qanday e'tirof etasiz ya'ni so'nggi yillarda qilinayotgan ta'lim sohasiga e'tibor haqiqatdan e, ham o'sha diqqatga sazovor haqiqatdan ham juda yam yaxshi ishlar qilinyapti ya'ni mana hozirgi kunda oxirgi masalan bir yilda aytaylik mana shu pandemiya sabab ko'rib chiqadigan bo'lsangiz barcha oliy o'quv yurtlari bu masofaviy o'qitishga o'tdi bu bir tomondan o'sha pandemiyani ta'siri bu pandemiya yaxshi demoqchiemasman lekin buni yaxshi tomoni aytaylik masofaviy ta'lim o'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarida jumladan toshkent davlat yuridik universitetida juda yam yaxshi yo'lga qo'yilgan ya'ni o'sha talaba o'zini turgan joyidan turib barcha vositalardan bu yoqda qarang bizani o'sha toshkent davlat yuridik universitetining uh, masofaviy ta'lim platformasida qarang beshta uh, kontentdan iborat dastur qo'yyaptiz demak bu yoqda video dars ma man studiyaga kiryapman o'zimni ma'ruzamni o'sha uh, olib tasvirga olib qo'yyapman bundan tashqari ma'ruza matnini o'zi bundan tashqari prezentatsiya deymiz taqdimot uh, kazuslar nazariy savollar testlar bularning hammasi o'sha joyga qo'yilgan ya'ni uh, informatsion texnologiyalar sohasida aytaylik universitetlarimiz ancha katta yutuqlarga erishdi jumladan toshkent davlat yuridik universiteti ham bundan tashqari o'sha hozirda bir qator ishlar amalga oshirilyapti o'sha uh, universitetlarning xalqaro uh, reytinglarga kirishi borasida bu sohada ham nimalarni aytishimiz mumkin bo'ladi uh, bu bizani og'riqli nuqtalarimizdan biri bugungi kunda aytaylik o'zbekistonda birorta oliy o'quv yurti uh, top mingtalik universitetlar reytingiga kirmasligi hozirda aynan bu sohada ham bir qator ishlar qilinyapti aslida salohiyat universitetlarimizni salohiyati yetarli darajada aytaylik yetuk mutaxassislarimiz bor yetuk mutaxassislarimiz bor ularni o'sha reytingga kirishi uchun talab qilinadigan mezonlarga moslab agarda biz ularni yo'naltiradigan bo'lsak biz albatta o'sha reytinglarga kiramiz aytaylik juda yam yaxshi maqola yozadigan yaxshi kitob chiqaradigan darslik yaratdigan ustozlar bor o'zbek tilida qilyapti ularni ingliz tilida qilib belgilangan mezon shablonga solib oddiyroq aytadigan bo'lsak uni biz o'sha ko'rsata olishimiz kerak bo'ladi xolos odiljon aka o'sha xalqaro reytinglarda munosib o'rin olish haqida gapirdingiz bugun xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan yaxshi aloqalar yo'lga qo'yilyapti xorijiy nufuzli universitetda ta'lim olayotgan yoshlar haqida va bu borada yaratilayotgan sharoitlar haqida ham to'xtalib o'tsangiz albatta bugungi kunda judayam ko'p iqtidorli talabalarimiz xorijda tahsil olishyapti olishga qiziqish qiziqayotganlari ham bor bularni masalan man o'zim o'sha xorijda tahsil olgan inson sifatida shuni aytishim mumkinki o'zbek yoshlari aytaylik xorijdagi yoshlardan hech kam joyi yo'q ya'ni bu joyda tengma teng bemalol raqobatlasha oladi bugungi kunda o'sha jahonning nufuzli universitetlarida tahsil olayotgan ularda aytaylik o'sha o'zini ish mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan o'zbekistonlik yoshlar o'zbekistonlik mutaxassislar juda yam ko'p suhbatlashganda shu narsa ayon bo'ladiki kelajakda kelib o'zbekiston rivojlanishiga o'zini hissasini qo'shmoqchi bo'lganlari bor ayrimlari masofadan turib o'sha o'zbekistondadagi islohotlarga ko'maklashayotganlari bor ularning hammasi aytaylik shu bizni kelajagimizga xizmat qiladi degan umiddaman Adiljon aka sizga fikr mulohazalaringiz ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz studiyamizga yana bir bor xush kelibsiz qadrli teletomoshabinlar eslatib o'tamiz studiyamiz mehmoni toshkent davlat yuridik universiteti dotsenti yuridik fanlar nomzodi Adiljon sulaymonov bo'ldilar e'tiboringiz uchun tashakkur salomat bo'ling